Xullas qarindoshlar, bitta olmani olib, o'rtasidan o'yib, parray qilib kesib chiqib, aladushkini xamirga botirib, yaxshilab pishirib oladigan bo'lsak, mana bunaqa olmali aladushki bo'lamushda. Bay, buni appetitligini qarasanglarchi. Endi esa biz buni o'xsharmikan, a? Deb turib, Chin bozor do'konimizdan olmani, olmani o'rtasini oladiganini olib, osongina olmani o'rtasidan teshib oldim qarindoshlar. Jabr qulay narsa ekan bu jonivar. Interesalgina nitib olganim hisobga olmaganda, olmamiz jabr chiroyli teshilgan, mana qaranglar. Olmamizni xuddi videodagidek qilib, parri qilib kesib oldi. Ana undan keyin hammasini aladushkini xamiriga bo'ktirib qo'ydim-ku. Birinchi bo'lib skavorodkamizni Chin bozor do'konimizda sotiladigan yog' sepadigan bilan yog'lab oldim. Ana undan keyin ketma-ketlikda olmalarimizni sop chiqdim. To'g'riroq qilib aytganda, olmali aladushkilarni sop chiqdim deydi. Xuddi shu orada professional shepovrlarga o'xshab skavorodkani likillatib tashladim deydi. Qarindoshlar, bizning olmali aladushkimiz bir chiroyli bo'lib pishyapti-ku, buni qaranglar. Bu aladushkilarimizning mazasi xuddi ko'rinishiga o'xshab chiroyli zo'r bo'larmikan-a? Endi buni yeb ko'rib bilamiz-da, buni qaranglar, chiroyli pishganini. Shu bitta savol-da, men shuncha blinitsa sotib nega men skavorodkada aladushki qildim? Hozir-hozirgacha o'zim tushunmayapman-da. Nihoyat qarindoshlar, bizning olmali aladushkimiz tayyor bo'ldi. Xuddi reklamada ustidan asal quyib yeydigan aladushki bor-u, o'shani o'zi bo'ldi-da. Endi buni eng asosiy joyi, ya'ni degustatsiya shunchoy, qani bismillah rahmon rahim deb aladushkini yedim. Qarindoshlar, shunaqangi zo'r bo'lar ekan olmali aladushki. Biz g'atilni buni uyda sinab ko'g'ishinglar kerak qarindoshlar. Retseptni yo'qotib qo'ymaslik uchun sohranitni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Happy end qarindoshlar, happy end.